28 trek. Odamboy idish tovoqlarni yig'ishtirib, hovlida olmaning tagidagi yog'och so'riga chiqdi. Quroq ko'rpachaning uchini qayirib, ustiga eski duxoba yostiqni tashladi-da, yon boshladi. Shu alfosda qancha yotdi bilmaydi. Nimadandir cho'chib uyg'onib ketdi. Shunday tepasida qora shoy ro'mol o'ragan, xuddi shunday qora shoy ko'ylak kiygan Fatima turardi. Fatima? Odamboy boshni ko'targancha qotib qoldi. Uning qo'llari, oyoqlari so'riga chandib tashlangan edi. "Akam qayerda?" dedi u. Odamboy tirsaklarga tirilib o'rindan turishga harakat qildi-yu, tura olmadi. "Hamid? Hamidullami?" o'g'ildiradi u qo'rquv aralash. Boshqa gap tiliga kelmadi. "Akam qayerda deyapman? Kim o'ldirganini ayting. Agar aytmasangiz, shu joyingizdan qaytib turmaysiz." Zuhraning qo'lida pichoq yaltirab ketdi. O'tkir tig'dor pichoqni ko'rib odamboy bu oddigini popsi emasligini tushundi. Tush ham emas edi. Ro'parasida jiddiy niyat bilan kelgan Zuhra turardi. U tanida. Pichoqni ko'rmaganida Fatima deb o'ylashi mumkin edi. Fatima qo'liga pichoq oladigan qiz emas edi. Bu Zuhra. Demak, qabristonda ham uni ko'rgan. Hozir ham Zuhra tepasida turibdi. Qachon uni chandib bog'lashga ulgurdi ekan? Shunday qattiq uxlab qolibdimi? Ha, bu Zuhra. Undan har baloni kutish mumkin edi. O'g'il bolaning o'zi axir u. "Nega indamaysiz?" so'radi Zuhra va pichoqning uchini uning etiga yaqinroq keltirdi. "Akang Hamid g'orda." Nihoyat tilga kirdi odamboy. "Qaysi g'orda? Qanaqa g'or?" "Tepa bog'ning etagidagi sharshara bor. Shuning yonida g'or. Hech kim uni bilmaydi. Otaning ruxsatsiz hech kim u tomonga o'ta olmaydi." "Ota kim? Raismi?" "O'sha," bo'g'ilib javob berdi odamboy. Zuhra odamboyning bunday tez gapga kirishini kutmagan edi. Nima bo'ldi? Nahotki hali ham Fatima deb o'ylayotgan bo'lsa. Qabristonda uni ko'rib qochgan odam shuligi endi aniq edi. Fatima deb o'ylagan. Afidan hozir ham shunday deya o'ylab turibdi. "Men Zuhraman, Fatima emasman." "Bildim. Siz qotilsiz, akamning qotilisiz." "Qotil ota, men uning aytganini qildim." "Nega? Akamning nima gunohi bor edi?" "Bilmayman. Odamboy ro'parasida turgan qizga hech narsani yashirmay aytib berayotgandan o'zi ham hayron edi. Bir to'xta, nima deb valdirayapsan degan fikr xayoldan o'tdi, ammo o'zini to'xtata olmadi. Shundoq tepa bog'dagi ko'rgani, suyukli otasining Usmonovni o'ldirishi va undan yashirishi uning fikrlari-yu munosabatini o'zgartirib yuborgan edi. Ko'z oldidan otaning yostiq bosib turishi, Usmonovning jon talvasasida oyoqlarini tipirchilaganini o'tardi. Ota istagan odamidan shunday qutulishi mumkin. Undan ham boya bog'da shu fikr xayolga keldi. Otaga kerakligini bilganida shunday o'ylamas edi. Ota uni uyga jo'natdi. Qilayotgan ovqati chala qolib ketdi. Demak, u raisga kerak emas edi. Bugun bo'lmasa ertaga yo indinga undan ham qutulish mumkin. Odamboyning ko'p narsaga aqli yetmasa ham, boshi ustida qandaydir xavf tug'ilganini rasman odamlarga qaraganda ertaroq, aniqroq his etardi. "Bilmayman," qaytardi odamboy. "Gumonim bor. Otadan aynib qoldi nazarimda." "Ota buni payqadi. Norizo bo'lganlarni ota yomon ko'radi. G'orda ko'milganmi? Hammayoq tosh, ko'mib bo'lmaydi. Hayvonlar." Zuhraning g'azabdan tishlari g'ijirlab ketdi. Qo'ldagi pichoqni oldida hayvondek yotgan odamning akasi qotilning ko'kragiga urib, chavaqlab tashlagisi kelib ketdi. Ammo nimadir jirkanishmi, xazarmi yo boshqa narsa qo'lini tutib qoldi. "Tongni kutish kerak," xayoldan o'tkazdi u. "Tong otishi bilan Svetalarnikiga boradi. Uning otasi bilan Ismoilovni topadi-da, o'sha g'orga borishadi. Akasidan nima qolgan ekan? Kimlarga nimalarga yem bo'ldi ekan bechora?" Zuhra ko'cha eshik tomon yurganda odamboy uni chaqirdi. "Zuhra, meni sharmanda qilma. To'xta." Zuhra orqasiga qaytdi. "Meni bo'shat. Bilaman, gunohkorman. Qo'rqma.
qochib ketmayman, senga ham tegmayman. Men ko'r edim, bugun ko'zim ochildi. Istasang, mayli, shunday tashlab ketaver. Istasang, ishonsang, bo'shat. Akangni oldiga o'zim olib boraman. Istamasang, iltimos qilaman. O'sha po'lat pichog'ingni bo'g'zimga sanchda, ket. O'lganim yaxshi bunday sharmanda bo'lganimdan ko'ra. Zuhra, qizim. Zuhra ayol kishining xazin, ingichka ovozini eshitib cho'chib ketdi. Tovush ayvondan kelgan edi. Nahotki odam boyning onasi bo'lsa. Uni bo'shat, bolam. Ha, bu odam boyning onasi edi. Zuhra uni ko'rdi. Kampir o'rnidan turib, ayvon zinapoyasigacha kelgan, shu yerda ustunga suyanib turardi. Odam boyda gunoh ko'p. Nima yomonlik qilgan bo'lsa, raisning gapi bilan qilgan. Teshaboy harom odam, do'zax odam. Odam boyning otasini ham, o'zini ham xarob qilgan. To'g'ri yo'ldan xayirgan shu Teshaboy. Tashvishlaringni bilaman. Yolg'iz qolgansan. Ayib Teshaboyda. U bor ekan, hali ko'p odam qaqshaydi. Ko'p odamning yostig'i quriydi. Odam boy Zuhrani aldama. Akasini unga o'zing ko'rsat. Zuhra nima qilishini bilmay qoldi. Kampirga rahmi keldi. Boshqa hech narsa demadi-da, bitta-bitta bosib so'riga yaqin keldi. Oyingizni ayadim. Aytganingni qilaman, Zuhra. Zuhra uni bo'shatdi. Odamboy tomiri tortishib qolgan qo'llarini ishqalab o'rnidan turdi. Oyi, Odamboy ayvonga ko'tarildi. Zuhra ortidan bordi. Chiroqni yoq, dedi kampir. Odamboy uning aytganini qildi. Uy yorishdi. Kampir Zuhraga qarab mayin jilmaydi. Baraka top qizim. Xudo o'zi seni asrasin. Umring uzoq bo'lsin. Dard ko'rmagin. Zuhra duoga qo'l ochdi. Nima bo'lsa bo'ldi. Albatta Odamboyni bog'liq yotgani, militsiya olib ketgani yaxshi edi. Lekin bir oyog'i go'rda bo'lgan odamning gapini qanday qaytara oladi? Ketikmi? Uning xayolini bo'ldi Odamboy. Boringlar. Kampir yana ingichka madorsiz qo'llarini Fotihaga cho'zdi. Seni bormi demayman, Zuhra. Barchindek dov yurak ekansan. Bo'lmasa kelmasding. Odamboydan odamlar kunduzi ham qo'rqishadi. Kechasi kelib, yosh boladek belab tashlabsan. Odamboy uyalib boshini egdi. Uxlab qolibman. Yaxshiyam uxlab qolibsan. Xudo o'zi asrabdi Zuhrani. Kampir o'zicha o'g'lini urushgan bo'ldi. Odamboy o'rnidan turdi. Ular ko'chaga chiqishganda tun yarimlagan edi. Ko'chada hech zog' yo'q edi. Zuhra tinch bo'lsa ham, baribir Odamboydan xavotir olib borardi. Undan har narsani kutish mumkin, lekin Odamboy Zuhrani o'ylamasdi. Uning xayoli g'orda, uning qo'li bilan o'ldirilgan ikkita odamda edi. Bittasi Shohida, ikkinchisi Hamidulla. Ota xotinlikka va'da qilgan Fotimaning akasi. Shohida haddidan oshdi. Otaning gapiga ko'nmadi. Qiziq, ayollarni tushunib bo'lmaydi. Yomon yo'lga kirdingmi, ering bo'la turib, chida aytganlarni qil. Yo'q, Shohida chidamadi. Ham besh barbog'ini og'ziga solmoqchi bo'ldi. Ham faqat ota bilan bo'lmoqchi bo'ldi. Otaning esa niyatlari boshqacha edi. Uni ovchi burgutga aylantirib qo'ymoqchi edi. O'ljani ko'rsatadi. Shohida borib olib keladi. Ammo u bu o'yinni qabul qilmadi. Odamboy negadir unga achinmadi ham. Ingichka ipak arqon bilan sharsharaning panasida uning bo'ynini qisar ekan, bitta haromdan otani xalos qilgandek his etdi o'zini. Hamidullaga jindek achindi. Ashurali o'zidan ko'rsin. Nafsi buzuq edi, tuzalmadi. Ota bilan bellashganning ahvoli voy. Lekin Odamboy ilgari hatto kechagacha shunday o'ylar edi. Kecha uning fikri o'zgardi. Birdan kutilmaganda o'zgardi. Otaning o'sha panjalari hidini o'zining dimog'ida tuyib o'zgardi. Ota undan yuz o'girib, tepa bog'dan haydagandagina payqadi. Bu uning quyoshi botganligi bilan barobar edi. Agar Zuhra kelmaganda, u tepa boqqa boshqa qadam bosmas edi. Otaning basharasini ko'rmasligi tayyor edi, lekin iloji qancha va'da berib qo'ydi. Onasiga, o'sha Zuhraga, ota undan berkitib u qiladigan ishlarni qildimi, tamom, orani ochiq qiladi endi. Odamboy birdan sevinib ketdi.
Usmonovni aytib beradi. Xoinoxoy o'zi o'lib qoldi degan gap qilishgandir. Yo'q, Usmonov o'zi o'lgani yo'q. Ota uni bo'g'ib o'ldirdi. Odamboy buni o'z ko'zi bilan ko'rdi. Zuhra, Odamboy bu sirni hoziroq aytib qo'ya qolishga qaror qildi. Tepa bog'dagi to'polonni eshitdingmi? Qanaqa to'polon? Hayron bo'ldi Zuhra. Birinchi kotib Usmonov o'lgan. Otaning o'zi o'ldirdi uni. Og'zi burniga yostiq bosib o'ldirdi. Keyin doktor chaqirdi. O'zi o'lib qoldi dedi. Bog'da hozir odam bordir. Bo'lish ham bo'lmasligi ham mumkin. Odamboy ikkilanib shunday dedi. Kim bo'lishi mumkin bog'da? Nima qiladi? Hamma Usmonov bilan ovoradir axir. Cho'loq qorovuldan boshqa kim ham bo'lardi? Boqqa maishat qilgani kelishadi xolos. Odam o'lib turgan payti maishatga balo bormi? Tag'in kim biladi deysiz? Otadan har narsani kutish mumkin. Hamidullani g'orga joylab chiqqandan keyin ota uni oshga taklif qilganmidi? Odamboy albatta unamadi. Hech mahal rais bilan birlagandan ovqat yemagan. Odob saqlardi. Lekin choy olib kirganda ota hech gap bo'lmagandek oshni ishtaha bilan tushirardi. Temirdan ota. Agar hozir bog'da odam bo'lsa ham, uning mehmonlari bo'ladi. Otaning o'zi bo'ladi. Tuman sog'liqni saqlash bo'limi mudirini chaqirgan bo'lishi mumkin. Odamboy adashmagan edi. Teshaboy Sultonov Odamboyni jo'natib, o'zi qozonga unab ketdi. U bezovta bo'lganida, haddan tashqari hayajonga tushganida shunaqa ishtahasi ochilib ketardiki, lekin bu gal qorni ochgan bo'lsa ham ovqat o'tmadi. Yetilib, hidi gurkirab turgan qozon kabobga qarab qo'ydi-yu, orqasiga qaytdi. Bosib 2-3 piyola achchiq qora choy ichdi. Yana pichi kutdi. Kozimbek Isabekov kelganida u mutlaqo ichmagan odamdek tetik, ammo qattiq hayajonga tushganligini yashirmay o'tirardi. Birinchi taxminlari infarkt bo'ldi. Isabekovning aytishicha, Usmonov bir marta infarkt bilan yotib chiqqan ekan. Bu ikkinchi infarkt bo'lishi ekan. Buning ustiga qon bosimi ham baland yurardi. Usmonovni olib ketishgandan so'ng bir soat o'tar o'tmas Isabekov boqqa telefon qilib boyaga diagnozni tasdiqladi. Usmonov keng infarktdan qazo qilgan dedi. Ancha xotirjam bo'lgan Sultonov baribir tinchimadi. Kechasi soat 1:00 Usmonovning tashvishi bilan yurdi. Uyiga borib ta'ziya bildirdi. Shaharga, viloyatga telefon qildi. Ko'mish marosimiga zarur bo'lgan ishlarni gaplashdi. Shundan keyingina Isabekovni olib boqqa keldi. Ikkovlari alla mahalgacha Usmonovni ta'riflab o'tirishdi. Ichishdi. Sultonovning yelkasidan bir tog' ag'darilgan bo'ldi. Odamboy boqqa kelishga keldi-yu, o'zi yashirib qo'yadigan joy devorning kavagidan darvoza kalitini olmadi. Kalit yo'q edi. Bu unga otaning ishonchi yo'qolganligidan yana bir darak edi. Kalit shu yerda turishini faqat 3 kishi, ota, u, qorovul Mamat Cho'loq bilishardi. Darvoza yonidagi temir eshikni qo'ng'irog'ini bosishga to'g'ri keldi. Ichkaridan Mamat akaning ovozi eshitildi. Kim? Ochmasa nima qiladi? Devordan oshib tushadimi? Devor baland, 3 paxsali, lekin boshqa ham ilojisi yo'q. Menman, Mamat aka, oching. Odamboy kimligini aytmadi. Kimligini bilmoqchi bo'lsa, eshikni ochadi. Agar ota Odamboyni kiritma degan bo'lsa, ochganda ma'lum bo'ladi. Qorovul cho'rning yog'och oyog'ini do'qillatib eshik oldiga kelganini eshitildi. Odamboy? Odamboy indamadi. Qorovul eshikni ochdi. Bemahalda nima qilib yuribsan? Mamat aka, ko'rmayapsizmi? Otaning topshiriqlari tugarmidi? Odamboy Zuhraga ishora qildi. Qani yuring singlim. Ular ichkariga kirishdi. Qorovul indamadi. Demak, ota hali unga hech narsa demagan. Azondami, yarim tundami odamlarning kelishi, ular orasida ayollar bo'lishi esa odatdagi hol edi. Qorovul buni yaxshi bilardi. Lekin eshikni qulflab, qorovul xonaga kirdi-yu, mehmonxonaning telefonini terdi. Kechirasan, Teshaboy. Odamboy bir qizni yetaklab keldi. Sen buyurgan emishsan. Nega kiritding? Menga hech narsa demading-ku? Hayron bo'ldi Mamat Cho'loq. Sultonov javob bermadi. Mamat Cho'loq trubkani 1-2 kuk-kuklab joyga qo'yib qo'ydi.
Kattalarning ishlariga uning aqli yetmas edi. Tengdosh o'rdog'i shu bog'ini qurib bitirgandan keyin uni chaqirdi. Ikki mehnat kuni beradigan bo'ldi. Shunga ham 10 yildan oshdi. Urushda bir oyog'ini tashlab kelgan besavod mamataka tinch ishli bo'ldi. Ovqat tekin, nafaqa, ikki mehnat kuni chol kampirga yetib ortardi. Bolalar, nevaralarga ham u bu chiqar edi. Xo'jalik nogironlar minadigan Moskvich mashinasi ham berdi. Undan o'rtog'ining nima talab qilishini birinchi kuniyoq bilib oldi. Mumtishlab yurish kerak. Ko'zi bo'la turib hech narsani ko'rmaydi. Qo'li bo'la turib hech narsani ushlamaydi. Bu birinchi talab edi. Ikkinchisi begona odamlarni kiritmaydi. O'rtog'i o'zi aytmasa, podshosi kelsa ham kiritmaydi. Lekin hozir odamboyni qo'yib u xato qilgan edi. Bunda ko'proq o'rtog'ining o'zi aybdor bo'lsa ham u ranjida. Bunday joyni topish osonmi? Kiritma deb qo'ysa bo'lardi. Odamboy uning soyasi-ku. Kiritmay bo'ladimi? Yo'q, bu kattalarga hech tushunib bo'lmaydi-da, xayolidan o'tkazdi. Odamboy Zuhrani bog'ining cheti yoqalab to'g'ri oshxona tomonga boshladi. Mehmonxona bilan oshxona o'rtasidagi hovuzli fontan oldida Sultonov ularni qo'llarini beliga tirab qarshi oldi. Ha, Odamboy, yarim kechada nima qilib qiz yetaklab yuribsan? Odamboy avval biroz gangib qoldi. Otaning salobati bosdi uni. Zuhra? Zuhra bu, Fatimaning singlisi. Shunaqami? O'zini bilmaganga soldi Sultonov. Odamboyning yonida kelayotgan qizning Zuhra ekanligini u darhol payqagan edi. Abdulla muallimning qizi degan, "Hey qiz, begona erkak bilan bu yerda kechasi nima qilib yuribsan?" "Akamni qidirib keldim." Zuhra Sultonovni ko'rishi bilan vujudini titroq bosganini sezdi, ammo qo'rqmadi. Kim biladi, nima unga dalda bo'ldi? Axtimi yo Sultonovning beliga qo'llarini tirab istehzo bilan qarab turishiga g'ashi keldimi? Har holda Zuhra undan juda ham cho'chimadi. "Akang shu yerda ekanmi?" qoshlarini chimirdi Sultonov. "O'zingizni bilmaganga solmang. Siz buni mendan ko'ra yaxshi bilasiz." "Nima deyapsan o'zi? Ising joydami, Odamboy? Sen nega qarab turibsan?" "Hamidulla shu yerda, g'orda." Odamboy oshxona tomonini ko'rsatdi. "Odamboy, hoy espast, kim aytdi senga Hamidulla shu yerda deb? Qanaqa g'or? Bu yerda g'or nima qiladi?" "O'zingizni bilmaganga solmang." Odamboy o'zini ancha bosib oldi. "Hamidulla ham, Shohida ham shu yerda." "Yo tavba, yo tavba, sen jinni bo'psan, Zuhra qizim." Sultonov Zuhraga yaqinlashib uning tirsagidan ushlamoqchi bo'ldi. Ammo Zuhra tisrildi-yu, bir siltanib qo'lini bo'shatib oldi. "Bu jinni, qip-qizil jinni bo'pti. Mening hech qanaqa g'ordan, akangni shu yerdaligidan xabarim yo'q. Bu yerda g'or borligini endi eshitib turibman." "Odamboy, qani o'sha g'or? Nimalar deyapsan o'zi, ahmoq bola?" "Esingizdan chiqqan bo'lsa yuring, ko'rsataman," dedi bamayli xotir Odamboy. "Ko'rsat, mayli, ko'rsat, g'or bormish. Hamidulla o'shatdamish. Jinni bo'psan, Odamboy." Oshxona yonidan o'tib sharsharaning shovqini kelayotgan tomonga yurishganda Sultonov Odamboyni to'xtatdi. "Hoy, esingni yig'da, orqaga qayt. G'or nima qiladi bu bog'da?" Zuhra mehmonxona ayvonidan tushib turgan chiroq yorug'ida Sultonovning yo'g'on gavdasidan boshqa hech narsani ko'rmas edi. Lekin gapidan Odamboyga qilayotgan muomalasidan cho'chib ketganini payqash qiyin emasdi. Odamboy javob bermadi. Zuhra uning Sultonovdan ajralib oldinga ketayotganini ko'rdi. Sultonov unga ergashdi. U Zuhrani ham unutgan edi. "Odamboy, jinnilik qilma, pushaymon bo'lasan hali." Odamboy qani quloq solsa. Sharsharaning shovqini kuchayib borib, muzdek havo va suv zarralari Zuhraning yuziga urildi. Oldinda qora chodiradek bir narsa paydo bo'lib, yo'lni to'sib qo'ydi. Odamboy o'ng tomonga qo'lini uzatgan edi, hamma yoq birdan yorishib ketdi. U temir ustundagi elektr tugmachasini bosib, sharsharadan 10 metrlar naridagi ariq labi bo'ylab tortilgan chiroqlarni yoqqan edi. Zuhraning xayoli noxush voqealarga qochgan bo'lsa-da, buni ko'rib hayratga tushdi.
Quramaning bir etagi shu boqqacha cho'zilib kelgan, to'g'rog'i tog'ning shasharali etagiga bog' yondashib tushgan edi. Tik archalar, yo'lkani ikki tomondagi hisobsiz rang-barang gullar bu yer kattagina sayilgoh ekanligidan darak berib turardi. Zuhra archalarning orqasida baland yog'och so'ri turganini ko'rdi. Uning yoniga naq gulzorning o'rtasiga Yevropacha stol-stullar qo'yilgan edi.